Assalamu hörmətli qərindaşlar. Şərq Türkistan Sürgündü Hökuməti televiziyasının xəbərlər proqramısını görüşünlərni qızğın qarşı alırıq. Tövəndə diqqətinizə təfsili məzmunlarını sunumuz. İndoneziyanın Gacra xəbər kanalı Xalqaro Jinoiy İşlər Sud Məhkəməsinin Xitayning Şərq Türkistondagi Uyg'urlarni asos qilgan turkiy millatlarga qarata ishlagan jinoyatini tekshirishga chaqirilganligini xabar qilib, Gollandiyadagi bir turkum advokatlar payshanba kuni Xalqaro Jinoiy Ishlar Sud Mahkamasidagi taftish organlariga dalil isbot sunganligini, ular Xalqaro Jinoiy Ishlar Sud Mahkamasiga boshqarish tavalligiga o'rnatish asosini yaratib, Xitoy doiralarining Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarni nishon qilgan ig'ir jinoyatlarga chetishlik ekanligini o'tirg'a qo'ydi. Birlashma agentligining payshanba kuni xabar qilishicha, bu harakat xalqaro kishilik huquq advokatlarining Lahidagi sud mahkamasida Xalqaro Jinoiy Ishlar Sud Mahkamasiga a'zo bo'lmagan Xitoyning Uyg'urlarga qartilgan vahshiy jinoyati ustidan tekshirish olib berishdagi eng yangi urinishi ekan. Advokatlar bayonotida Uyg'urlarning Xitoyning sodiq vakolatchi yaloqchilari tomonidan qaratmaliq turda qo'lga olinganligini, yo'qotib etilganligini va Tojikistondan qo'g'lab chiqarilib Sharq Turkistonga qaytarilganligini, Xitoy doiralarining Tojikistonga bevosita aralashib boshqarganligini, Şolaşqa Xalqaro Jinoiy Ishlar Sud Mahkamasining Tojikistonda boshlanib Sharq Turkistongacha davomlashgan harakatlarga boshqarish huquqining yetadiganligini o'tirg'a qo'yish bilan birga Xalqaro Jinoiy Ishlar Taftish Mahkamasi taftish organlarining kechiktirmay tekshirishni talab qildi dedi. Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan vahshiy irqiy qirg'inchiligi Yaponiya va Avstraliyaning andishisini qo'zg'adi. Yaponiya va Avstraliya ikki davlatning davlat mudofaa va tashqi ishlar ministrlari birlashma bayonot e'lon qilib, Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qartilgan ig'ir kishilik huquq dafsanchiligidan qattiq andish qilganligini aytib, Xitoydan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissarini o'z ichiga olgan mustaqil xalqaro kuzatuvchilarning Sharq Turkistonga kirib, to'solg'isiz tekshirish olib berish uchun sharoit yaratib berishini talab qildi. Yaponiya Tashqi ishlar ministri Toshimitsu Motegi, Davlat mudofaa ministri Nobuo Kishi simliq yig'in orqali Avstraliyalik kasbdoshlari Maris Payne va Peter Dutton bilan ko'rishdi. Ministrlar yana Sharqiy dengiz, Tayvan bo'g'ozining tinchligi va muqimligini talab qilganligini, Hong Kongning demokratik organlarining ojizlashtirib etilganligidan, Burma krisidan andish qilganligini bildirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Wenbin qarorlik axborot e'lon qilish yig'inida har qaysi taraflarni ichki ishlarga aralashishi, rayon tinchligi va muqimligiga buzg'unchilik qilishini to'xtatishga chaqirdi. Xitoy taptatmaslik odatidan albatta voz kechmaydi. Sharq Turkiston surgundi hukumati Yaponiya va Avstraliyaning Xitoyning Sharq Turkistondagi ig'ir jinoyati, Hong Kongdagi kishilik huquq dafsanchiligidan andish qilganligiga rahmat aytdi va Amerika hukumati, Kanada, Angliya, Gollandiya, Litva parlamentlarga o'xshash Xitoyning Sharq Turkistondagi vahshiylikni irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishga chaqirdi. Pokiston ittifoqdoshi Xitoy bilan moslashib, mavjud bo'lmagan atalmish Uyg'ur terrorchilariga qarshi turishga tayyorlik qilmoqda. Zimiston qishning xabariga asoslanganda, bu hafta Pokiston, Xitoy va Afg'onistonning diplomatiya ministrlari o'rtasida o'tkazilgan 3 taraflik suhbatdan keyin Pokiston hozir mavjud bo'lmagan Uyg'ur terrorlik tashkilotini mag'lub qilishga va'da bergan. Yig'inning maqsadi bayon qilingan birlashma bayonotda 3 davlat o'zaro siyosiy ishonchni kuchaytirish, almashtirish va aloqani kuchaytirish, yaqin va do'stona qo'shnilarchilik va hamkorlik o'rnatish irodasini qayta ta'kidlab, barliq shakldagi terrorlikqa qarshi turish, Sharq Turkiston islom harakati, Pokiston talibanlari va boshqa terrorlik kuchlariga qarshi turishdagi o'rtaq tirishchiligini kuchaytirganligini qayta ta'kidladi. Amaliyotda 10 yildan ko'proq vaqtdan buyon Sharq Turkiston islom harakatining mavjudligini isbotlaydigan ishonchli fakt yo'q bo'lganlikdan 2020 yil noyabrda Amerikaning sobiq tashqi ishlar ministri Mike Pompeo terrorlik tizimligidan chiqarib o'tgan edi. Terrorlikqa qarshi mutaxassislarning so'ziga qaraganda 2010 yil Sharq Turkiston islom partiyasi deb atalgan qurolli tashkilot oxirlashgan bo'lib, garchi oradan 11 yil vaqt o'tgan bo'lsa-mu, Xitoy Kompartiyasi yana Sharq Turkiston islom partiyasining arvoyini ishlatib, hozir mavjud bo'lmagan Uyg'ur terrorlik tashkilotini tashviqotida maydonga chiqarib, Pokistonni Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarni yo'qotish planiga qatnashishga ilhomlantirdi. Xitoyning oldida bichora holga tushib qolgan Pokiston davomli Xitoy Kompartiyasining tashviqotini qo'llashdan boshqa tanlashi yo'qligini ifodalaydi. Muavin ministr 5-oyda Pokiston doiralarining
Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori sababdan Xitoyning zo'r besimiga duch kelganligini xabar qildi. Xitoyning bahası 62 milliard dollar bo'lgan bu ulug'vor bir balvoq bir yo'l tashabbusining bir qismi bo'lgan bu tur bir qancha qarzdan tarkib topgan iqtisodiy qurilish bo'lib, u Pokistondagi ul asliha, elektr stansiyasi, telegraf va maktablarni mablag' bilan ta'minlaydi ekan. G'azi Mustafa Kemal Atatürk bir kun çaresiz qolgan vaqtingizda hech kimdan chora kutmang. Chorani o'zingiz qiling. Ümitsiz ahvol yo'q, ümitsiz inson bor. Men hech bir zaman ümidsizlanmadim degan va bu umidning, birlikning natijasida g'oyat zo'r dushmanning ustidan g'olib kelgan. Boshqalardan chora kutish irodasizlik, g'ururlik, jur'atsizlikning bishorati. Quldan tama qilgan siri Alloh g'albidan uzoqlashtiradi. Allohga dal tavakkul qilish, ishonch, iroda, aqlga uyg'un o'zliksiz harakat, mushaqqatni yengish ruhi bizni vatanimizning mustaqilligini qo'lga keltirish nishonimizga ulashtirdi. Mustaqillik, hurlik bizning aloyidligimiz bo'lganda dushmanning o'ynagan o'yinlari, qurgan tuzoqlari ishga oshmaydi. Hurmatli ko'rurmanlar, xabarlarimizni ko'rganlar uchun ko'p rahmat. YouTube xabar kanalimiz müştüm bilan sebepsizlar 3 qitim taqilib ketdi. Bu kanalni yangidan ochdik. Abone bo'lishinglarni umid qilamiz. Xitoyga qarshi maydonimizni aniq bildiraylik. Kelar qitimqi programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.